Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yoqda ro'xshashi. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yoqda ro'xshashi. Mana, mana, mana eng zo'r oila. Kayfiyatimiz doim joyda. Har kunlik hamrohimiz kulgu. Kulgu umr uchun bu foyda. Onda-sonda bo'lib turar kamchiliklar ham, ammo tezda hammasiga berilar barham. Eng ahil oilamiz bizlar jamuljam. Begona alam bizga begona durg'an. Xonadonda kunu tunda alo kayfiyat. Uzilmaydi hech qachon mehr oqibat. Zerikishga vaqt yo'q, bo'lmaydi fursat. Yaxshi yeflar oilasida yaxshi kayfiyat. Yaxshi yeflar. Yaxshi yeflar eng yaxshi oila. Yaxshilik bor, ular bor joyda. Oilada bor bir oltin qoida. Eng ahil oila ular bir oila. Yaxshi yeflar eng yaxshi oila. Yaxshilik bor, ular bor joyda. Oilada bor bir oltin qoida. Eng ahil oila ular bir oila. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yoqda ro'xshashi. Yaxshi yeflar, yaxshi yaxshi, bu oilaning yoqda ro'xshashi. Yana shu oila, o'xshashi yo'q mana shu oila. Kulib yengar kelsa ham qayg'u, qayg'u kulmas kulgu bor joyda. Tugamasdek ko'rinsa ham mojarolari, uzilmaydi buzilmaydi. İlohi amin. Qo'sha qaringlar bolalarim. Baxtli, taxtli bo'linglar ilohim. Amin. Ser farzand, ser davlat bo'linglar ilohim. Amin. Ulan aytgan qizlarga rahmat. Ana qochinglar endi bolajon. Voy dod, boshlarim og'rib ketdi, quloqlarim og'rib ketdi, chiqinglar endi, bo'ldi.
Hamma hovliga, to'y hovlida bo'ladi. Chiqinglar, chiqinglar, bo'ldi. Voy, biz ham ketaylikmi? Chimilliqqa kirganda oyog'imizni bosib qo'yib, qilib. Biz ham haydaldik. Yura qol. Kelinchaga, kelinchak. Qani endi bismillah deb boshlang. Bir halanchak. Kelinchaga, kelinchak. Bu dünya bir halanchak. Uyalmasdan kiray vera, kuyo bag'ri bilanchak. Uyalmasdan kiray vera, kuyo bag'ri bilanchak. Chimildiqqa kiray vera, kuyo bag'ri bilanchak. Ota-onangiz ruhlari shol bo'lsa, hali bu uyda ko'p-ko'p to'ylar bo'ladi. Aha, albatta, qo'shnijon. Bismillah deb kiravering, Davronjon. Kiring, bolajonim, kiring. Ilohim qo'sha qarshisin, baxtli bo'lsin. Aytganingiz kelsin, qo'shnijon. Buni kim chaqirdi? Olinglar, olinglar. Voy, nima qilgan? Kechirasiz. Siz kim chaqirdi? Yangi Milo. Mani Davron chaqirdi. Davron mani jirni klientim. Man hamma muammosini yechib beraman. Olim, olim. Shashligimiz yeb ketgansiz, ha? Bizizdami? Unutib bo'ladi. Olim. Xo'p, rahmat, olim. Jon kelin, jonon kelin, yerdan baland osmon kelin. Jon kelin, jonon kelin, yerdan baland osmon kelin. Usmalidir qora qosh, surmani yudi ko'z yoshi. Yon kelin, jonon kelin, yerdan baland osmon kelin. Keling jonim, ana endi mana shu dasturxonni yozasiz, asal qizim. Oling, oh, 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 oh. Baxtingizga ko'z tegmasin. Asal choyni olib keling. Jon kelin, jonon kelin. Yerdan baland osmon kelin. Tillaringiz asal bo'lib yursin. Mana shu asal choylarni ichasizlar, asal qizim. Baxtingizlarga ko'z tegmasin. Asal bolam, sog' bo'linglar. Olib keling, asalim, olib keling qo'shnijonim. Ah, ah, ah. Oling qo'shnijon. Qani oching. Mana shu qatlamalarday qapishib, bir-biringizga yopishib yuringlar. Shunaqa bo'lsin. Mana shu asallarday bir-biringizga tilinglar shirin bo'lsin. İlahım, koşa qarıb, baxtli, saadetli bo'linglar. Dua qilaylik. Bir dua qilaylik, ha, iloh amin. İlahım, baxtli, saadetli, uvali, juvali bo'lishsin. Ser farzand, ser davlat, solih, soliha farzandlarni ota-onalari bo'lib yurishsin. İlahım, keyingi shu paytlarda qo'shaloq beshiklarni tebratib, beshik to'ylarda o'tirish barchamizga nasibi ro'z aylasin. İloh amin, Alloh akbar. Qo'sha qarib, baxtli, saodatli bo'linglar. Qo'shnijon, juda bir-biriga mos ekan. Nima bo'ldi? Ishni pishirding, chiqding. Meni chiqarib yuboribmi? Qo'shni, qo'ymaysiz. Hey, tog'orangizni chaling, o'ynamaymizmi? Hay, turing, yanga millat, turing, turing. Chaling, yopa, mazza qilib o'ynasin. Qo'shni, to'y to'yda boshlansin ashular. Omon yor aylasang-chi, omon yor. Qo'shni, bolasang-chi, omon yor. Ko'ylagim etagini so'kdim onam yor yor oq ko'ylagim etagini so'kdim onam yor yor oq suvga rozi bo'lgin.
yaşlı osma gözü karalar. Köylümüzge işkleni verip aralar. Geldi kaçta osma gözü karalar. Köylümüzge işkleni verip aralar. Mana şunday zeba bizning yaralar. Kelin bo'lib, hamma xizmatingizni o'zim qilaman demaganda, hozir mazza qilib o'ynardim. Voy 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 voy. Sindoshlar. Kinayi borib o'ynoring, men o'zim yuvaman. Ey! Urush qinalib ketasiz. Undan ko'ra choylandamni. Bo'la qoling, bo'la qoling. O'zim yuvaman. Bo'ling, bo'ling choylandamni. Bo'la qoling, bo'la qoling. Mehmonlar choylardan xabar oling. Ey! Dasturxon xola yaxshilab tuzatdingizmi? Hey hey ulan jon ulan ulan chiqiz yor yor ha bo'li bo'li bo'la qoling bo'pti men choy olib chiqay ha ha bora qoling bora qoling eplomisan eplomisan mana ham ish qoylat bo'lmoq oy to'yda qop ketdim de lekin hech idishda olar tugamas ekan de bularni Oynayan boşluğu orada ya. Cüda çıralı otu yaptı oğlum. Doğru etes, doğru etes. Hey, bitti zor. Sıval kip kaldı. Bugün tuyda en kursan adam kim bilesin? Ha. Kim bilerdi, doğru? Yok. Kapanmadıyız. Ha, kim? Uçurmasan yok, kayda uçur. Uçur, uçur, aylan ayda. Adayı uçurmasan yok, kayda uçur. Şirin Xon xursand. Eng xursand bo'lgan odam shu ayol. Axir u qiz qizida bo'lib qolgan edi. 14 kina yoshimda doda yo, siz ham topolmadingiz. Yo'q, nega? Bugun bilasizmi, to'yda eng xursand odam? Aytoringmi? Aytqani, o'zi. Ay, yo, men emas. Chilib o'ynaganda omon yor, oxu kabi o'zlari. Eng xursand odam? Ha. Aytoringmi? Kim? Yo, aytmayman. Ayt kimda endi kim? Aytoringmi? Xo'sh, kim bo'lsa ayt. Yo, aytmayman. Qayda uchur, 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 aylanaman.
Ayting? Ayt. Xo'p, aytaman. Bugun to'yda eng xursand odam? Xo'sh. Biding, Otabek. Nega endi Otabek? Nimaga mi? E, nimaga nima? Ey, buni navbati endi. Ko'rsangiz rahmat aka. Akiyo bola. Yo'l ochildi, yo. O'zlari? Mana qara, kumush o'yinni qara. Qayda uchur, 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 aylanmanda. Oday uchur, sen yo qayda uchur. Ha, ha. Ey, o'tir. Bo'ldi. Ye, o'tir, bo'ldi. Ya, to'yda o'ynash kerak-da, tog'a. Endi navbat senga. Ana, ey. Kelgin, kelgin. Bu xursand bo'ladi. Seni to'yingda. Chunki bunga yo'l ochiladi. Ha, ana. Ey, xo'jayin, Otabek to'yda bor-ku. Mash kasmishimdan kelmanda, galstigam taqib olaman. Qarishga taqing, yarashadi. To'y yaxshi bo'ldi-yu. Faqat shu ota-onasi bo'lmaganligi azgina xato bo'ldi-da. Endi Endi biz ham harakat qildik, shunda ota-onasini yo'qligini bildim. Baribir ota-onamning o'rni boshqachada. To'g'ri. Yodgor? Yodgorjon? O'g'lim? Şeyimi bolam. Az kelam. Rahmat aka. Keling. Rahmat aka qayerga ketyaptilar? Gençlerimle uzun fakirlerim ki tuvama ne? Masuletli kelim ben de. Mayla yaşta koşu karıştı ne? Manyan farzantlarım köyde kısmak edin şadi. Hay hay aman canan. Ulan çıkız yor yor. Shoshib bu kishim o'tirishini qarang. Ey bola, bozorga borish kerak. Nimaga yig'layapsan? Opa. Men hammasini esladim. Nimani esladim? Hammasini esladim, opa. Men kimligimni, qayerdanligimni, otam kimligi, onam kimligi. Meni ismim Rahmat emas, opa. Meni ismim Yodgor. Esladim, opa. Esladim. Amakim qo'lda katta bo'lganman. Amakim bechora nima qilayotgan bo'lsalar, necha yildan beri domdaraksizman. Rahmat esladingmi, ukajon? Esladim, opa. Hammasini esladim. Shoning, opa. Uzim, ukajonim. Bo'ldi. Ertagacha to'yni o'tkizdik mana. Ertagacha
o'zim hamakini oldiga boraman. Qara, bayram, qo'shaloq bayram bo'ldi. Ey, yur. Bunichi. Suyunchi olish kerak uydagilardan. Xo'p, seni uchun xursand bo'ldim. Uyimizga boramizmi? Olib boraman seni. Opa. Yur. Rahmat. O'zim o'rgilib ketay. Akajonim o'zimmi? Yur. Toy zo'r bo'ldi. Mazza qilib o'ynadim, yedim, ichdim, edimak ketdim. Kech bo'ldi, hay. Yaxshi o'tirdingizmi? Yaxshi o'tirdim. Hay, qarang. Siz ko'zga yaxshi odam o'xshaysiz. Sizga bu yer qiyin topmayman. Sizga kina kirganga o'xshaydi. Voy, opajon. Men bunaqa ishlarga umuman ishonmayman. Mayli, menga ishonmang. Lekin mana shu to'ydan keyin sizni to'yingiz bo'ladi. Menga ishoning, bering, bir vaqtingizni ko'rib qo'ying. Ha? Yo'q, shart emas. Avvalo bo'lmang. Yana telefon qilinglar. To'y bo'lsin xonadagi lahomi. To'p. Ajoyib odamlar bor. Kim nasib qo'yarmish? Charchamadingizmi? Yo'q. Charchadigan hech narsa ish qilganim yo'q-ku. Davranı vermeye raksga tüştüyüz ku. Vay, kuzatıp durgen mi deyiz? Hoş, kale oynadın. Yakşı, boladı. Boladı? Hoş. Alo. Ha, men. Nima? Topshirgandim, ha? O'tmanmi? Aha. Xo'p, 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 xo'p. Nima? Kinoga kastingga topshiruvdim. Ha. Kastingdan o'tibman. Rosta. Rosta? Zo'rku. Ha. Tabriklayman. Aha. Bugun o'tibsizmi? Bugun bo'lsa kerak. Tabriklayman. Juda ham xursand bo'ldim, zo'r bo'pti. Mayli. Omad. Mayli. Men ham xursandman. Sizni uchratganimdan xursandman. Asosiysi hammasi baxtli. Baxtli bo'lish uchun ko'p narsa kerak emas ekanda. Biz bo'lsa pulli ketidan quvib yurgan ekanmiz. Shuni tushunganingizga shukr. Asosiysi chi dadasi? Rahmat o'ziga keldi. Meni eng xursand qilgan narsa shu bo'ldi. Muhabbatini o'zgartirdi, muhabbat o'ziga keltirdi, qarang. Kim edi? Psixolog. Psixolog. Ikkalasi bir-biriga bog'liq. To'g'ri. Juda zo'r. Bir-birini o'rganib yashaydi. Zerikmaydi. Qoldi. Mana shu tenderda yutsammidim, hammasi joyiga tushib ketardi. Men hammasini boshidan boshladim. Nimaga? Kelgan joydan boshlaymiz, dadasi. Ha, xavotir olma, uyam bo'ladi. Ertaga
tuzatamız da keyin shahar ko'rishamiz. Ketmoqchimi? Ketaman deb qo'ymayman. Ketmasa yaxshi bo'lardi. Kelganlardan keyin hamma narsa joy-joyiga tushib ketdi. Bekor qaytibdi. Qarisi bor. Polisi. Charchadim. Bering yelkangizni. Kelamiz uxlayveraylik endi. O'tirgan choyimizda. Mengami? Rahmat. Davron aka. Bobojonlar ketishmasa yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'lardi-ku, lekin o'rganib qoluvdim-da. Ha, men ham. Endi bizni safarimiz qarida, ha, Davronjon? Yaxshimisizlar, bolalarim? Yaxshi. Qolsangiz bo'lardi, dadajon. Darrov ketaman deb turolasiz. Sizlar o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Hop, rahmat, dadajon. Xudo xohlasa o'zlaringni uylaringga boraman. Xudo xohlasa. Otabekni to'yiga. Xudo xohlasa. Laylo qizimni o'zim bilan olib ketaman. Sen ham ketasan. Bir qishloqni aylanib kelsin. Yodgor. Labbay. Senga katta rahmat. Arzimaydi, tog'ajon. Qarab yurasan endi bu yog'iga. Rahmat qaramasa bo'lar. Davron. Baxtli bo'linglar. Qo'sha qaringlar bo'lsin. Rahmat kattakon. Rahmat bobojon. Rahmat sizga. Meni mashina kutdi. Yana biroz qolsangiz bo'lar. Yaxshi boringlar. Salom aytinglarmi? Mayli, tog'a. Yaxshi boring. Qo'lingizga joningiz yetib qo'ying. Vasillashalim. Ana yuringlar. Yaxshi boringlar. Yaxshi boringlar. Yaxshi boringlar. Xo'p. Xo'sh. Endichi? Og'ayim ketdi. Davron, mashinani chiqar. Shaharga borib kelamiz. Ikkalamiz birga borib kelaylik. To'yindir, nima bo'ldi hali? Sizlar nima qilasiz? Biz Yodgor bilan amakisiniki o'tib kelmoqchimiz. Bo'ldi. Hamma ishiga bo'lmasam. Hayot davom etaveradi.